videoda spoiler kullanılgan. Spoiler ozu bu nima? Spoiler bu, dostingiz bilan bir film tomosha qilishga kelishasiz. Lekin dostingiz oldin u filmni tomosha qilib bo'lgan bo'ladi. Va Karakara hozir bu yerda qochib ketadi. Karakara bu joyi eng qiziq joyi, hozir qutqarib qoladi, qara. Nima bo'lishini oldindan kimdir sizga aytib tursa, demak u odam sizga spoiler berib turgan bo'ladi. Tushundingiz deb o'ylayman. Bu safar mavzumuzda o'zbek filmlari yo'q, ammo juda ko'pchilik insonlarni hayratga solgan va film oxirigacha hayajon bilan davom etgan seriallardan biri. Ha, hozir tahlil qiladigan serialimiz chet el seriali, ammo mavzusi pulsizlik bilan boshlagani uchun bizga unchalik ham begona bo'lmagan serial. Squid Game. Bu videoni boshlashdan oldin bu serial ham yoqmadimi bo'lmasin. Squid Game shu kungacha suratga olingan butun original Netflix seriallari orasida men oxirigacha zerikmasdan va hayajon bilan tomosha qilgan eng nodir seriallardan biri bo'ldi. Chunki Netflix seriallarini yaxshi bilasiz, asosan shunday: birinchi qismi qaymoq surtilgan nonday, ikkinchi qismidan 7-chi qismigacha ikkita non orasiga surtilgan karamelday. U karamel ham non bir-biriga yopishishi uchun. Nima demoqchi bo'lganimni tushundingiz siz? 8-chi qismida yana kutib qolamiz shirinligi va yopilish, ammo bu ularda emas. Serial Janubiy Koreya seriali, ammo aynan o'zbek komediya filmlarini 70%dek boshlanadi. Pulsiz qolib, mafiyaga qarzdor bo'lgan odamning uydirmasi bilan. Keyin o'zbek komediya filmlarining 90%dek chapaloq bilan davom etadi, ammo u boshqa bir mavzu. Ya'ni qarzim mafiyaga bo'lsin, har roziman degan mantiq bilan boshlagan filmimizning bosh rol yigitini har yil bir marta ko'rishadigan kichkina bir qizi bor. Unga tug'ilgan kunida sovg'a olish uchun onasini ham pulini o'g'irlagan bu odam, onasidan olgan pullarini ham borib ot musobaqasida yeydi. Yutgan pullarini mafiyadan qochayotganda o'g'irlatmasinmi? Mana shu hamma ishlar bo'layotganda rol ijro etganlar shunaqangi bo'rttirilganki, hatto shu bosh rol yigitni og'zini burnini joyini o'zgartirib qo'ygingiz keladi, ammo ajabo serialning oxirigacha shunday davom etami deb o'ylay boshlaganingizda boshqa bir mamlakat serialini tomosha qilayotganingizni eslab ko'nika boshlaysiz. Ammo biz ham bu bo'rttirilgan sahnalarni sinab ko'rdik. Qara, bizga yarashmaydi. Keyin bosh rol yigitimizning yoniga galustuk osgan bir odam keladi va unga ko'p pul topsa bo'ladigan o'yin uchun ustiga telefon nomer yozilgan bir karta beradi. Yigit ham chorasiz bir ahvolda o'sha nomerga telefon qiladi va pul yutish uchun mavzu bo'yicha o'yinlarga qo'shiladi. Bu arada o'yindagi yutuq ham 45 milliard won. Bosh rol yigitimiz shu pul uchun qo'shilgan o'yinga hushidan ketkazilgan holda unga begona bo'lgan joylarga olib ketiladi va yashil kiyimda yuzlab insonlar orasida uyg'onadi. Ammo yigitimiz nima bo'lyapti, bu qanaqa joy, qayerga kelib qoldim demasdan uyg'onar uyg'onmas bir amaki bilan gaplashishni boshlaydi. Yaxshimisan amakijon, qalaysan amakijon, ahvollaring yaxshimi amakijon? 15 daqiqa oldin onasini shilgan odam. Mayli, u yeri muhim emas. Bu serialni boshlashga boshladik, ishni omadga qo'yib bermaylik, biroz bo'rttirsak nima qilibdi deb qizil kapishon kiygizib, taxminan PlayStation o'ynayotganda ixtiro qilingan bir maska ham qo'llanilibdi. Hatto serialning oxirida bir quti olib kelishadi. O'ylaysizki, har holda oxirgi o'yinni PlayStation'da o'ynashadi. Ammo yo'q, serialdagi o'yinlar yosh bolalarning 100 yillardan buyon o'ynab kelayotgan o'yinlaridan ilhom olib suratga olingan. Qizil rang, yashil rang o'yinidan ilhom olib tayyorlangan ilk o'yinda harakatlarni sezuvchi baby chaqaloq bor. Hamma bu sas chiqaruvchi chaqaloq bilan yosh bola o'yinini o'ynaymiz deb o'ylashayotganda bir qurol sasi eshitiladi va eng oldindagi o'yinchi yerga yiqiladi. Qo'lga tushdi. Keyin esa qolgan o'yinchilar aytayaptiki, u qovozi. Siz uni eshitdingizmi? Baland ovoz chiqarib, insonni o'ldirgan narsa nima ekan ajabo? Va shu boshimdan o'q yedim shekilli deb o'ylagan yigitdan boshlab, haqiqatdan ham ilk o'yinda yuzlab insonlar o'ladi. Va keyin shu muhtasham kadrlarda ko'rsatilgan, yopilganda umuman ko'rinmaydigan bir qopqoq bilan butun bularning hammasi bir orolda bo'layotganini ko'ramiz. Birisi menga aytsin, u qopqoq nega bor? Balki orol tashqarisidan nima qilayotganimiz ko'rinmasin deb qo'yishgan. Sizningcha shu qopqoq ko'rinmayaptimi? Va ikkinchi savol, rostdan ham sizlarni o'yinlaringiz maxfiy, ishlaringiz sirli, unda nimaga 200 kishini o'ldirayotganda qopqoq ochiq. Qarasang-chi, juda maxfiy qopqoq qo'yishibdi degandan keyin o'sha qopqoqni boshqa ko'rmaymiz shundoq. Nima bo'lsa ham,
imzolagan kelishuv shartnomasiga ko'ra uylariga yana qaytib keta olishar ekanlar. Keyin esa aytishadiki, ishlab pul topganimizdan ko'ra o'lganimiz yaxshiroq deb va yana takror o'yinlarga qaytishga qaror qilishadi. Qaytib kelayotganda ularning orqasiga bir politsiya tushadi. Bunday bir organizatsiyani qilgan odamlar shunchalik yaqindan ta'qib qilgan politsiyani ko'rishmaydi. Axir yuzidan maskasi bor, shu sababli ko'ra olmaydi. Bu orada albatta boshqa o'yinlar ham o'ynaladi va butun qatnashchilarga faqatgina o'lib qolmaydigan darajada oz-ozuqa berib, bir-birlari bilan janjal qildirishadi. Nega men ovqatimni yedik? Bir orolda oz-ozuqa berib, bir-birlari bilan janjal qildirilgan qatnashchilar. Yollarga bitta sirtmon ham qo'yishsa, serialning finali ham shu orolda juda boy tomoshabinlar qarshisida bo'ladi. Tomoshabinlar ham bular juda boy bo'lganliklari uchun oltindan shoh kiygan insonlar. Shu insonlarni inglizcha gaplashganidan keyin bu o'yinlar Amerikani o'yinlari ekanligini bilganimizdan keyin bu odamlar juda ham boy bo'lganliklari uchun pulini ishlatishga sabab topolmabdilar. Bunday bir o'yinga tomoshabin bo'lib qatnashib, acaba qaysi biri tirik qolar ekan deb bahs qilishyapti. Tomoshabinlar balki bu insonlarni yomon inson ekanliklarini tushunmay qolishlari mumkin deb viski ichib yomon hazillarga baqirib-baqirib kulishyapti. Hammasini o'ldirib yuborsak nima deysan? Ya'ni shu darajada boy va yomon insonlarmizki, ma'nosiz hazillar ham qila olamiz qiladigan ishingizni. Jirkanch boylar bechora kambag'allarning ustidan kulyapti. Ya'ni ssenarist aytsaki, boshdagi 5 qismni men yozdim, qolganini jiyanim yozdi. Haqiqatdan ham ishonar edim. Va hech bo'lmasa 6-chi qismdan keyin aniq va ravshan bu o'yinlarni boshqargan kishi ekanligi ma'lum bo'lgan bu amaki yoshligida ishlab pul topishdan o'yin o'ynay olmabdi. Bu yerda puli bilan o'ynab, bu shaklda yoshligini yashayapti. Bu ham serial uchun yaxshiroq final bo'la olmasa ham, ayol ko'ksidan yostiq qilgan insonlarga qaraganda ko'proq ma'nolida. U yerda ayoldan oyoq supasi bor. Bir tarafdan serialda bir qiz bor, juda bo'rttirilgan yagona rol bo'lsa kerak. Yana bir daqiqa. Bu nimasi ichim qotib qopdi-yu. Bo'la qol endi. Ichkariga kirma. O'sha yerda tur. Eshitdingmi, kirma. Bilmaydigan ishdan boshqasida menga yetadigani yo'q. Qichlar, u doktorni sherigi edi. Uni o'ldiringlar. O'ldiringlar. Ijtimoiy tenglik. Tupurdim. Bunaqa tenglikka. Qo'yib yuboring. Qara, davlanam tushdi. Bu orada bo'rttirilgan deganda qarang esimga nima tushdi. Serialda bir slow motion degan o'yin bor. Bunaqangi bir slow motion ko'rmagansiz. Serialda o'ynaladigan o'yinlardan biri slow motion, ya'ni sakrab-sakrab, oyna ustida sakrab-sakrab o'ynaladigan o'yin. Bu o'yin tugagandan keyin qarang nima bo'lyapti. Ha, qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Nima? Bugun aylanishga chiqamizmi? Men ham film tomosha qilyapman. Mayli, xo'p. Mayli, telefonlashamiz. Xo'p. Ey, Janubiy Koreya! Rejissyorlariga tasanno. Kim nima deysa deysin-u, bu sakrab-sakrab o'yinni ilk biz ijod qilganmiz. Hazil. Bir tarafdan esa butun o'yinlarni bosh rol yigitimiz yutadi va bu darajada o'limlardan keyin ruhiy muvozanatini yo'qotadi va yutgan pullariga aslo tegmaydi. Va bir yildan keyin o'yinlardagi amaki uni yoniga chaqiradi va butun bu o'yinlarni o'zi boshlaganini aytadi. Keyin birdan o'ziga keladi va borib sochini qizilga bo'yaydi. Mayli, bu odamni bir mafiyadan qarzi bor edi-ku. U nima bo'ldi desangiz? Mafiya ham yigitimiz sochlarini qizilga bo'yagani uchun tanimayapti demak. Ya'ni yigit shuncha ko'p o'limlardan qolib o'yin o'ynagandan ko'ra sochini bo'yasa bo'ldi ekan-ku. Nima bo'lsa ham, hozirgi kunimizda eng reytingi osmon seriallardan biri hisoblanadi. Va bizda ham shunaqangi reytingi osmon seriallar suratga olinishini juda xohlaymiz. Yana boshladi u. O'chir, o'chir.